talablarga binoan mana anaqa bunday mini traktor и perforator shurpayor shunaqa ustalarga kerak bo'ladigan hamma narsalarni magazini bor ekan shu yerda, shu yerdan biz sizlarga obzor qilib chiqaraman. 271-chi do'kon ekan mana. Mana shu do'konga kirib bemalol nima qiziqtirsa sizlarni kelib olib ketishlar mumkin. Eng arzon do'konlardan bittasi ekan mana. Bu yerda hamma bor, drill deysizmi, shunaqa suvarka apparat, hamma ularning narxlari bor ekan. Qani bo'lmasam videomizni boshlaymiz. Nima deyiladi? Mini avtoblok deyiladi. Nomi yo'q. Nomi yo'q. Sahmat degan narsa emas. Nima vazifani bajaradi bu? Nima vazifani bajaradi? Bu kollegi yopiq teplitsalar bor-ku, teplitsalarning ichida yer haydaydi. Yer haydaydi. Bolani oldini olsangiz, narx qancha ekan buni? Narx 4.5 million. 4.5 million ekan bu? 4.5 million. Mola bir xil, mola bir xil. Yo, ikkovi bir xil. Ikkovi bir xil. Yo'q, bir xil. Bularimiz qancha ekan? 6.5 million. 6.5. 13 ta tukchi. 13 ta tukchi katta ekan da, ancha bu kuchi ko'p ekan. Olindimi? Ha, olindi. Ikkalasi bir xil. 6.700 ming. 6.700 ming. Mana uni olaman, mana uni olaman. Ha, mana 16 tukchi. Mana mana shu ekan. Ha, olaman, mana uni ham olaman. Ha, mana ko'rdingizmi? Lekin endi mana ularni ham olaman. Mana bu 4 million qancha deysiz? 4.5 million. 6.5 million. 6 million 700. Ha, bular nimasi bu katta? Bular 12 million. Buni qanaqa afzalliklari bor endi buni? Buni hamma dikochilikni hamma ishini qiladi. Ha, bu traktor ekanda bu? Ha, traktor. Orqada o'zi anig'lari ham bor ekan. O'ra. Uje yer duymshatadigan yer haydaydigan uyda bemalol traktorni haydab yura olasiz ekan mana. 12 million deysizmi tog'a? Ha, buni sizchi? 11 million. Bu 11 million, ha? Ha, 11 million. Ot kuchi mana mana. Ot kuchi. Ot kuchi. Ot kuchi bertamiz ekan. Mana 10 million. 10 million, ha, bu? Nima degan? Va mana zo'r narsa ekan. Teplitsaga uydagi agarotlarga bo'la oladi. Hammasi bo'la oladi. Funksiyalar nimaga ishlaydigini ketishni ham bu yerda tushunib. Anaqalari bormi buni? Ammoshlari hamma yo'q. Hamma yo'q bor-a. Nima? Garantiyalarichi buni? Garantiyalari 1 yil garantiya. 1 yil garantiya. Servis xizmat. Garantiya. Naqa berilmaydi bunga? Kredit degan narsa bo'lmaydi. Hammasi naqd pulga. Endi manaqa perforator, manaqa narsalarimizni ham olib qo'yamiz. Bu nima endi nomi? Viktor. Viktor. Qancha bu? Perforator. 480. 480 mi? Bu tepasidagichi? La 32 ligi. 32 ligi? 550 ming so'm. Ko'rayotgan odam o'zi tushunsa kerak bunaqalarni, bunaqa degani. Afzalli tomonlarini aytib o'tib ketasiz. U 3-dagichi? Bir xil. Bir xil emas-a? A, bularimiz qanaqa? Bular 470 ming. 470 ming. Nima bo'lsa, vazifani bajaradi bu perforator. Bitta bo'ladi. Eng yaxshisi qayerda buni? Qaysi biri? Achmo bo'sh chi. Bo'sh bo'ladi, maketalar bo'ladi. Ha. Admin bo'lmaydi. Oyanda hali balgarka bo'lsa kerak, ha? Na qancha buni? 200. Eng kattasi chi? 500 ming so'm, ha? 500 ming. Bular ham bir xil bo'lsa kerak. Shurpayolarimizchi? 480. Shurpayolarimiz 480 ming. Drill. Drillarimiz qanchadan ekan mola? 230 ming, 135 ming. 230 ming, 135 ming har xil, ha? Har xil ekan. Endi bularimiz nima? Endi haligi mikser loyalashtirish haligi pena blokka ham ishlatishyapti, shunaqa narsami endi? Qancha buni narxi? 470 ming. 470 ming so'm mana. Bular hammasi bir xil bo'ladi. Traktorda zapchastlar ekan. Hozirgi traktorlar mana zapchastlar ekan. A, bu nima ekan mana? Motor. Zapchast motor. Mini traktorlari mana zapchastlar ekan mana. Do'kondan ham bor. Suvarka apparatlarimiz qancha ekan aka? Eng kattasi.
2 milyon. 2 milyon? Ama kişi nasıl? 850. 850 mi ya? Bunlar şimdi ne yapacağız? Şimdi mata pilamız. Mata pilamız kaç ekeken? Elektrikçisi mi? Elektrikçisi mi? Törüz mü insan? Bu... Benzinliği 420 miyiz? Ama maskelerimiz kanada iken. Ne çıkıyor? Sıvarçılar maskeler. 150 miyiz? 150 miyiz? Bu da... 150 miyiz? Bunlarımız ne miyken şimdi? Bu... Keser yapıyor. Küçük ülkede poğaçalar. Küçük ülkede. Narka çeken mi? Kafir keser. 380 mi? 260 mi insan? Motorlarımız var, minisi 300 mi insan? Minim? 300 mi insan, bunlar mısın? 450 mi? 450 mi? Su nasoslara bunlar mısın? 380 mi? 380 mi ya? En yaşlısı bana mı ya? Kaçası mı? En kattası ona. Bana mı? Oh no. Kompresör. Kompresör ekan. Bu kompresör qancha ekan aka? 800 ming so'm kompresörimiz mana. Mana. 450. Bularda komplekt qancha bo'lar ekan mana? Mana 400 ming so'm. 500 ming so'm. 550 ming. 550 ming so'm. Mana shurpayolda komplekt 500 500 ming so'm. Yolda qaberlar mı ya buranın narxı? Yolda qaberlar. Yolda qaberlar da, amma yo mana. Bazar narxı yolda qaberiladi, amma yo mana. Buradan mana ko'rsatib o'tdim. Tashqaridagidan ekanmi ona? Ona salar keligi. Salar keligi qancha edi bu? 8.5 million. 8.5 million. Bu qancha ekan mana? Mana olsa ekan. Bu 7.5 million. Buni 7 benzinli 7.5 million. Nomlarni aytsanglar, sizlarga aloqaga chiqib 97 li 308 32 32. Hamma bor ekan mana. Kim mana? Mana xolasami? Hamma ularda mana arxa bor ekan mana bemalol telefon qilib olib keta olasizlar. Dastak xizmatlar bo'ladimi bo'lmaydimi? Dastak xizmatlar bo'lmaydi. Yo'q. Qancha bo'ladi bularni? Kvadratiga hisoblanadi. Ha, bu 1 kilo 23 dollarlik buna. 1 kilo 23 dollarlik ya? Ha. Ha, bularchi. Bu oqa bo'yi jinsi suv kelgan bu. Ha. Bu bitta rulni 26.5 kvadrat bo'ladi. 200 ming insondan 140 ming insondan 255 ming gacha bor. Aha. Bularchi mana. Natijno pat bo'ladi. 50 mingdan 85 ming gacha kvadrat. Kvadrat 50 mingdan 85 ming. Tortib o'zida butun tayyor qilib bersa, misol o'rtacha misol 4'ge 5 patologi. Patologi 4'ge 5'ge olsa kaçı 20 kvadrat kaldı. 20 kvadrat. 50 milyon olsa 2 milyon bol. 5, 1 milyon bol. 1 milyon bol. Lakin zor uzar çıkartı da ona mı? Nasıl bir patologi bu kaçı? Çıdamıyım bol adam. Aha. Bravo. Maya olma usta bol da jemçü tortladı. Olma jemçüden. Ağız tortu leken zararlı da? Tortu. Bol adam ne yaptı? Bana ne yaptı? Ne yaptı? Qaysidan bularni? Bu ham shunaqa 50 mingdan 50 mingdan 85 mingcha. Bularmisiz bular? Bu Leonardo bular. Bu 25 kvadrat ketadi. Bitta paqara 20 kilo hozir. Aha. 310 ming fasad mingsa, buni turunisi 250 mingdan. 250. Qancha ketadi yo'q rasmiy shu xona o'rtacha xonaga? O'rtacha xonaga endi nima bo'rtirib chiqarishga bog'liq. Bo'rtirib chiqarishga bog'liq, ustiga qilib 25 kvadrat ketaveradi. Qanday 25 kvadrat ketaveradi. Ustalari ham bormi buni o'zingizlar? Qasha akamizni nomlarini chiqarib qo'ysak, bemalol ham yo'q qilib xabar qilib beradi. Yaxshimi yo? Alloh. Qasha nomingiz? Mana ustakamizni nomer ekan hozir. Ekranda nomlarni chiqarib qo'yaman. Bo'ldi mana. Vodiy Obzor kanaldaman desanglar mana. Yo'lda qilib qilib beradi. Azizlarim, agar videomiz yoqqan bo'lsa, videoga bitta klass bosib, kanalga obuna bo'lib, bizning videolarimizni birinchilardan tomosha qilishni xohlasangiz,
qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Albatta, videoga o'z fikringizni ham yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim.